shu o'rinda bugun sizlar bilan men bugungi uchrashuvimizdan foydalangan holda hozir mana o'zimni sizga demak tanishtirdim qisqacha. Endi sizga begona bo'lmagan, sizga tanish bo'lgan bir har bir inson давайте deya olamiz, noldan boshlab yoki deylik eng oddiy hayotdan yoki kambag'allikdan yoki oddiylikdan boshlab yoki любой sohada noldan boshlab muvaffaqiyatga erishgan insonlarni barchasi o'tadigan bir muhim yo'l haqida sizga aytib bersam. Men buni inglizchasiga zero to hero deb nomlayman. Ya'ni shaxsan o'zim men bu yo'ldan o'tganman. Ya'ni bu noldan demak yulduz bo'lib porlagunga qadar. Ya'ni noldan muvaffaqiyatli inson bo'lgunga qadar deb nomlasa bo'ladi buni. Do'stlar, bilasizmi, har bitta inson, har bitta demak kambag'allikdan bo'ladimi yoki biron bir sferada endi yo'lni boshlagan deylik, oling, mana network marketing, tarmoqli marketingni olaylik. Mana shu tarmoqli marketingda endi yo'lini boshlagan inson, buni keling tasavvur qilib olaylik. Siz hozir noldasiz. Moliyaviy holatingizdan qat'iy nazar. Bilasizmi, bir paytlar men ham xuddi shunday bo'lganman. 27 yoshimda, 25 yoshimda, 27 yoshimgacha men mutlaqo moliyaviy inqirozga uchragan, oldimda demak orqamda qarzlarim, oldimda esa qilishim kerak bo'lgan juda ham ko'p ishlarim, vazifalarim bo'lib turgan holat. Va shunday moment bo'lganida o'sha payt men Almatada yashardim, oilamdan uzoqda, ota-onamdan uzoqda, o'zimni uyim yo'q u yerda. U yerda kvartirada yashab, keyin pulim qolmagandan keyin hattoki ofisimizni o'sha yerda Almatadagi avvaliga kladovkasida, keyin esa podvalida yashab uzoq davr demak hattoki ovqatlanishga pul topa olmagan davrlarim bo'lgan. Va bilasizmi, ana shu paytda men o'zimga aytgan edim: Shohjahon, yo'qotadigan hech narsang yo'q. Demak, hozir sen uchun bu ajoyib imkoniyat. Nimaga unday aytyapman, ajoyib imkoniyat deb? Ya'ni bilasizmi, yo'qotadigan hech narsangiz bo'lmaganda, mana любой sohada keldingiz va sizni yo'qotadigan hech narsangiz yo'q. Sizni asosiy hozir qiladigan ishingiz mana shu noldan yoki o'sha botqoqlikdan chiqib yo'lda davom etish va bu sohani o'rganib turib natijaga erishish. Va meni ruhlantirgan narsa shu ediki, yo'qotadigan hech narsam yo'q. Va bu men uchun ajoyib imkoniyat. Va men endi faqat to'g'riga, tepaga intilaman, o'zimning orzu maqsadlarimga, mendan talab qilingan vazifalarni vaqtida bajaraman, bilimlarni olaman va o'zimni ko'zlagan maqsadimga erishaman deb yo'lga chiqqanman. Va shuning uchun men bilasizmi, moliyaviy inqirozga uchraganlarni yoki deylik kambag'al holatda yoki mutlaqo tang holatda turganlarga men bugun ko'zim tushsa, ya'ni shunday insonlarni uchratsam, men bunday insonlardan, shu holatidan xafa bo'lmang, men doim xursand bo'laman. Nega bilasizmi? Chunki hech narsasini yo'qotadigan, narsasi yo'q bo'lgan insonni oldida juda katta potensial bor. Juda katta imkoniyat bor. Chunki meni o'zim shundan o'tganman. Chunki meni o'zim mana shunday holatda yashaganman, shunday holatda bo'lganman. Va bunday insonlar nimaga qodir ekanini, bunday insonlar nimalar qila olishini men o'zimdan va yana ko'plab insonlar muvaffaqiyatga erishgan, ya'ni noldan muvaffaqiyatga erishgan insonlarni tarixidan, o'tmishidan do'stlar men buni yaxshi bilaman. Bu bilan nima demoqchiman sizgaki, agar siz ham shunday holatda bo'lsangiz, do'stlar, shunchaki bu vaziyatga shukr keltiring. Allohga rahmat ayting. Va endi sizdan talab qiladigan barcha ishlarni, amallarni bajaring va sizni muvaffaqiyat juda tez qabul qiladi, kutib oladi. Va mana shu o'rinda
Men doim buni ko'p qaytaraman, doim buni nima deydi, e'tirof qilib, doim buni takror aytaman. Bilasizmi, Qur'onda bir ajoyib bir shunday bir oyat bor. Bu An-Najm, yulduz degan suradagi oyat. Mana shu An-Najm surasida do'stlar, shunday bir oyat borki, u yerda yozilgan: insonga intilgan narsasidan, inson qilmishidan boshqa narsa yo'qdir. Ruschasida человек получит только то, к чему он стремился deydi. Ya'ni mazmuni inson intilgan narsasiga erishadi degani. Ya'ni shunday ekan, demak hech narsadan qayg'urish kerak emas. Shundoq ham yo'qotadigan hech narsa yo'q. Endi esa faqat Allohning o'sha va'dasiga ishongan holda intilish kerak, nimani xohlasangiz. Va ana shunda siz tez orada bu holatdan chiqasiz va xuddi men singari va yana boshqa muvaffaqiyatli insonlar singari hayotingizni yangi shedevrini qurasiz va orzu maqsadlaringizga erishasiz. Bu bilan nima demoqchimanki, agar bugun siz moliyaviy singan ahvolda bo'lsangiz, bir paytlar menga o'xshab, yoki deylik siz hozir yangi sohani boshlab turgan bo'lsangiz, to do'stlar, bu siz uchun ajoyib yo'l. Siz hozir juda ham ajoyib holatdasiz, nuqtadasiz va bundan faqat va faqat xursand bo'ling va endi olg'a qadamlar tashlang. Shuning uchun bu holatni men zero to hero deyman. Ya'ni noldan demak botir bo'lgunga qadar, ya'ni noldan muvaffaqiyatli, badavlat bo'lgunga qadar deb nomlayman va bu bilan har biringizni do'stlar tabriklayman. Agarda siz hozirgi holatda yo'q, men parallelni bir menda nolda emasman, meni holatim yaxshi desangiz, to ajoyib. Bu sizga hozirgi holatingizni keyingi pog'onasiga o'tishga bu imkoniyat. Chunki bizni hamkorlarimiz orasida juda ham ko'plar bor, shunday bir asosiy ishi bor, asosiy yoki bir biznesi bor yoki bir faoliyati bor, qo'shimcha tarzda biz bilan ishlaydigan. Va bu siz uchun ajoyib imkoniyat, ya'ni sohangizni o'zgartirishga yoki topayotgan daromadingizni yanada ko'prog'ini topib turib va keyingi pog'onalarga o'tib, o'zingiz orzu qilgandek, o'zingiz istagandek hayot stilini qurishga imkoniyat. Ya'ni agar demak xulosa qiladigan bo'lsak, farqi yo'q. Holatingizdan qat'iy nazar oldingizda faqat va faqat ajoyib imkoniyatlar turibdi va buni siz bilan birgalikda do'stlar Greenway Global bilan amalga oshiramiz. Inshaalloh. Shuning uchun do'stlar, sizlarga muntazam ravishda mana bu uchrashuvlarni o'tkazamiz. Bu uchrashuvlarimiz inshaalloh bardavom bo'ladi, har kuni bo'ladi va doimiy bo'ling. Bu uchrashuvlarni o'tkazib yubormang va har bitta uchrashuvimizda o'zingiz uchun insightlar yozing va bu uchrashuvlarimizda sizga men vazifalar beraman, uyga vazifalar beraman. Mana bu vazifalarni o'z vaqtida bajaring, kechiktirmang, bo'lmasa yig'ilib qoladi, keyin orqada qolib ketib qolasiz. O'z vaqtida bajaring va biz bilan birgalikda rivojlaning, o'sing. Hozir esa bugungi uchrashuvimizga doir sizga bir vazifa beraman. Bu vazifani men avval ham berganman do'stlar. Bu vazifa demak meni o'tkazgan bir shunday uchrashuvim bor, ajoyib video, uni videosi chiqqan, bir piyola choy ustida deb nomlanadi. Ana shu videoni o'tiring, ko'ring, imkoni bo'lsa hozir, agar ko'rgan bo'lsangiz qaytadan ko'ring. Va ana shu uchrashuvdagi men sizga bergan demak vazifalarni muntazam ravishda bajaring. Va u yerda men uyga vazifa berganman, ya'ni sozlash 1 va sozlash 2 deb nomlanadi. Bu qo'shimcha kichkina videolar va mana shu videolarni ko'rib o'zingizni va hamkoringizni ishga sozlab oling. Videoni ko'rganingizda tushunasiz. Va undan so'ng meni muvaffaqiyatli start deb nomlangan do'stlar 7 ta uchrashuvni zapisini o'tkazganman. Mana shu muvaffaqiyatli start treningini do'stlar, birinchisini va ikkinchisini bugun va ertaga ko'rib o'zingiz uchun konspekt qiling. Ha do'stlar, albatta konspekt qiling. Nega desangiz, agar siz uchrashuvlarimizni shunchaki ko'radigan bo'lsangiz, to u yerda juda ham ko'plab ma'lumotlarni o'tkazib yuborasiz.
Agarda siz konspekt qilsangiz, men shunday qilardim. Har doim men qaysi video treningni, qaysi biron bir boradigan seminarimni konspekt qilgan bo'lsam, ana shu demak ustozdan, ana shu speakerdan yoki ana shu bo'lgan olgan bilimimdan maksimum foyda olganman. Agar siz ham mana shu bilim menga yuqsin, mana shu muvaffaqiyat menga yuqsin deydigan bo'lsangiz do'stlar, unda bugundan boshlab o'zingizga do'stlar har bitta video treningni sizga kerakli bo'lgan, sizga yoqqan mavzuni konspekt qiling va daftaringizga yozib oling. Va yana bitta sizga vazifa do'stlar, endi bugundan e'tiboran do'stlar, endilikda siz 5 ta daftarni tutishingiz kerak doimiy tarzda. Va mana shu 5 ta daftarni 3 xil rangli ruchka va 4 xil rangli marker bilan foydalanishingiz kerak. Iltimos do'stlar, yozib oling. Demak, keling ruchkadan boshlaymiz. Birinchisi bu ko'k, qizil ikkinchisi va qora bu uchinchisi. Xohlasangiz qorani o'rniga yashil rangdan foydalaning. Bu ruchkalar. Marker esa bu sariq, yashil, bu pushti rang va bu demak yashil yoki bo'lmasam qizil bo'lgan marker yoki siyoh rang bo'lgan. Xullas 4 xil marker. Marker bu shunaqaki do'stlar, yozgan narsalaringizni ustidan bunday o'tkazganingizda do'stlar, yozganingizni o'chirib yormaydi, ya'ni yopib ketmaydi-da, ko'rinib turadi, shunchaki usti bo'yaladi xolos. Mana aynan shuni marker deydi. Ya'ni flomaster bor, marker bor. Shuning uchun albatta marker oling. Demak, 3 ta rangli ruchkani aytdim, 4 xil rangli markerni aytdim. Ana endi do'stlar, o'zingizga yozib oling. 5 xil endilikda do'stlar daftar tutishingiz shart. Agar siz meni oldimga kelsangiz, tadbirlarda ko'rishib qolsak yoki uchrashuvlaringiz yoki seminar treninglarda ko'rishib qolsak, albatta men sizdan so'rayman do'stlar. Mana shu narsalar haqida bor yoki yo'qligini yozing. Demak, birinchi daftaringiz do'stlar, bu sizni orzu va maqsadingiz daftari. Ha do'stlar, endilikda barcha orzularingizni va maqsadlaringizni alohida bitta daftarga yozib yurishingiz kerak. Yozib yurasizmi? Ajoyib. Tabriklayman. Unda ikkinchi daftarga o'tamiz. Ikkinchi daftar do'stlar, bu sizni reja daftaringiz. Ya'ni siz har kuningizni do'stlar rejalashtirishingiz, har haftangizni, har oyingizni, kvartalingizni, ya'ni bu chorak va yilingizni do'stlar rejalashtirishingiz va bu rejalaringiz aynan mana shu reja daftaringizda yozilib borishi kerak. Aynan mana bu reja daftaringizga har kuningizni, ertangi kuningizni rejasini yozasiz, fikrlaringizni, nimadir qilish kerak, melichgacha fikrlar kelib qoldi. Kimgadir nimadirni aytib qo'yish kerak yoki telefon qilish kerak, nimadirni olib kelish kerak, sotib olish kerak, uchrashish kerak, borish kerak. Bu farqi yo'q. Hammasini shu daftaringizga yozib borasiz do'stlar. Ya'ni bu sizni kundalik reja daftaringiz. Buni ruschasiga do'stlar ежедневник deyishadi. Endi bu demak uchinchisi, demak birinchisi bu orzu daftaringiz, ikkinchisi do'stlar bu sizni reja daftaringizda. Endi uchinchisiga o'tamiz. Uchinchisi do'stlar, bu sizni trening, seminar, trening deb aytaylik, trening daftaringiz. Ya'ni u yerda olayotgan yangi bilimlaringiz. Mana hozirgi bizni uchrashuvimizdan olayotgan bilimlaringiz. Yoki biron bir meni video treninglarimni ko'rdingiz yoki boshqa video trening yoki bir kitob o'qidingiz va u yerga fikrlaringizni yozib borasiz. Doimiy tarzda mana bu trening daftaringiz to'lib borishi kerak. Har kuni endilikda do'stlar o'zingizga odat qiling. Har kuni kamida 20 minutlik bilim olishingiz kerak. New Generation'da deyarli har kuni sizda bunday imkoniyat bo'ladi, ya'ni har kuni bilim olishga imkoniyat bo'ladi. Вот, agarda mabodo qaysidir kuni bo'lmaydigan bo'lsa, o'sha kuni albatta biron bir trening oling va uni yozib yuring. Demak, qaytaraman. Orzu maqsad daftaringiz, reja daftaringiz va uchinchisi trening daftar. Da? Endi 4-chi daftaringiz do'stlar, bu sizni shukronalik daftaringiz. Ha do'stlar, har kuni kamida 5 ta narsa uchun, kamida ko'proq bo'lishi mumkin, 5 ta narsa uchun Allohga, yaratganga shukrona keltirib daftaringizga yozib borishingiz kerak. Har kuni do'stlar, har kuni.
Bu sizni odatingizga aylansin. Erinmang bunga. Va buni men sizga keyingi uchrashuvlarimizda shukrona daftarini roli qanchalik muhim ekanligini, uni qanchalik sizni o'zingizni ishonchingizni oshirishini, qanchalik sizga u ruh berishini, kayfiyatingizni ko'tarishini va to'xtamasdan harakatda bu sizga shunaqa zo'r yordam berishini keyin sizga albatta aytib beraman. Hozircha bilib oling, bu shukrona daftari. Ya'ni har kuni kamida Allohga 5 ta narsa uchun shukrona bildirib, Allohim mana bugun necha bizda 22-yanvar 2025-yil. Men bugun senga ketdi, sanang. Mana bu uchun shukrona bildiraman. Mana bu uchun, buning uchun mayda narsalardan tortib hammasigacha. Harakat qiling hech narsani o'tkazib yubormaslikka. Хорошо? Chunki ko'pincha biz atrofimizdagi ne'matlarni ko'pincha nima qilamiz? O'tkazib yuboramiz. Lekin siz o'tkazib yubormang. Kelishdik? Va 5-daftaringiz, bu daftar haqida sizlar bilan hali ko'p gaplashamiz. Bu do'stlar ro'yxatingiz. Boshqacha qilib aytganda, ismlar ro'yxati. Men buni oltin daftar deb nomlayman. Bu juda ham muhim bo'lgan daftar. Bu har bir networker degani bu tarmoq qurayotgan, tarmoqli marketingda ishlayotgan insonni networker deyshadi. Har bir networker, har bir bu biznesni profisi, badavlat bo'lgan, muvaffaqiyatli insonni do'stlar, uning ro'yxat daftari bor. Ya'ni aynan mana shunday oltin daftari bor. Va mana shu oltin daftarni do'stlar siz ham tutishingiz shart. Mana sizga 5 ta daftar haqida aytdim. Bu daftarlar uchun o'zingizga bir ajoyib, sizga yoqadigan, varaqlari sizga yoqimli bo'lgan harakat qiling daftar topishga. Lekin uni ahamiyati yo'q. Asosiy suv bo'lsa bo'ldi. Demoqchi bo'lganim, bu shunday bir yaxshi daftarlar bo'lsinki, uni doim yoningizda olib yurishga uyalmaydigan, doim yoningizda olib yurishga, to'ldirishga, demak sizga kerak bo'ladigan va uzoq muddat xizmat qiladigan daftarlar bo'lsin. Buning ichida do'stlar, orzu daftaringizni shukrona daftaringizni uyda qoldirsangiz bo'ladi, lekin qolganlarini olib yurishingiz kerak yoningizda. Shuning uchun bu siz uchun qulay bo'lsin. Ular keyin to'lganda eskisini uyga qo'yib qo'yasiz, yangisini olib doimiy tarzda olib yurishingiz kerak, ishlatib to'ldirib borishingiz kerak.